Sağlıqni saqlash vazirligining tibbiy xizmatlar sifatini, standartlar va klinik protokollar ijrosini nazorat qilish boshqarmasining tizimdagi tibbiy xizmatlar sifatini nazorat qilish bo'limi boshlig'i boshchiligidagi ishchi guruh Sirdaryo viloyat sağlıqni saqlash boshqarmasi xodimlari hamkorligida Mirzobod tuman tibbiyot birlashmasida tibbiy ko'rik tashkil etishdi. Dastlab ishchi guruh tuman hududida istiqomat qilayotgan salomatlik ko'rsatkichi bo'yicha yuqori xavf guruhiga mansub fuqarolar salomatligi bilan bog'liq muammolarni o'rganishdi. Har bir bemor murojaati tinglandi. Aniqlangan kamchilik va muammolar yuzasidan tegishli mutaxassislarga ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Bolalikdan poliomiyelit asorati bo'lgan. 3 yoshimdan falaj bo'lib qolib, 6 oydan keyin doktorlarda shunchalik yordami bilan turib ketganman. Shundan beri har yil davolanib kelaman. Mana tibbiy ko'rikda hozir menga imtiyozli yordam berishyapti. Rahmat menga shunchalik e'tibor berganlari uchun. Eng muhimi tibbiy ko'rikda bemorlarning murojaati ijobiy yechim topadigan viloyat respublika miqyosidagi davolash profilaktika muassasalarida davolanish, sog'lig'ini tiklash uchun yo'llanma beriladigan, bundan tashqari og'ir asoratli kasalliklar sabab qiynalgan, ammo davolash profilaktika muassasalarida davolanish uchun imkoniyati yo'q bemorlarga yordam ko'rsatiladigan bo'ldi. Mamanazar Yunusov 59 yoshda, u Boyovut tumanidagi Yangi Bo'ston mahallasida istiqomat qiladi. Qator yillardan buyon uni tush sohasidagi achishish, nafas yetishmovchiligi, charchash, yurak tez-tez urishi, kuchli bosh og'rig'i, qorindan bo'lishi, yo'tal, umumiy holsizlanish qiynab keladi. Keyingi vaqtda uning ahvoli sezilarli darajada yomonlashdi. Bemor viloyat va respublika davolash profilaktika muassasalarida davolangan. Yurak bilan bog'liq yuqori texnologik jarrohlik amaliyoti uchun esa 47 million so'm pul mablag'i kerak edi. Mablag' yo'qligi bemor va uning oilasini o'ylantirib qo'ygandi. Sog'liqni saqlash vazirligi vakillari tomonidan bemorning holati to'liq o'rganilib, murakkab jarrohlik amaliyoti davlat budjeti hisobidan o'tkazib beriladigan bo'ldi. Xo'jayinim Yunus Mamanazar ancha yillardan beri shu xastalik bilan og'rib kelyapti. Ancha mazasi qochib qoldi. Biz shu paytgacha doktor yurdik, hech bir natijasiga erisha olmadik. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan kelgan vakillar bizga tavsiya qildi. Shu biz Xo'jayinimni olib kelganimizda ular bizga ijobiy yordam berdi. Xo'jayinimni operatsiya qilishiga Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan kelgan vakillarimiz katta yordam berishdi. Mana bepul operatsiya qilib beramiz, iloji boricha xo'jayinizni oyoqqa turg'izib, oldingidan ham yaxshi tetik bir inson qilib nima qilib beramiz deb aytishdi. Biz juda ham xursandmiz. Boyovut tuman tibbiyot birlashmasida tashkil etilgan tibbiy ko'rik jarayonlariga nafaqat tuman tibbiyot birlashmasi, balki viloyat davolash profilaktika muassasalarining nevrolog, kardiolog, endokrinolog, urolog, ginekolog, terapevt, lor, oftalmolog, xirurg singari tor doira mutaxassislari ham ishtirok etishdi. Murojaatlarning aksariyat qismi shu oyoq qo'ldagi travmalar sinishlar, lekin bel dumg'izi osteoxondrozi bilan, krije disklar bilan murojaat qilishadi. Mana bu opamiz ham, mana Rahim va Nasiba opa bel dumg'izi osteoxondrozi, spondiloartrozi bilan murojaat qilganlar. Bu opada bizga boshida nevropatologda davolanib yurardilar. Disk churasi ancha katta edi. 4-5 bel umurtqasi, 1-chi dum umurtqalarida disk churasi aniqlangan. 4-5 bel umurtqalari disk churrasi hajmi kattaroqligi uchun 11 mm'dan katta bo'lganligi sababli biz bu opani biz neyroxirurgga yo'lladik. Opamiz 8 aprel kuni o'sha 4-5 bel umurtqalari aro disk churrasini interlaminar usulda olib tashlash jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Hozirgi kunda ahvollari stabil. Qaysi nazoratida shu davolan ambulator sharoitda, statsionar sharoitda davolanib yuribdi. Tuman tibbiyot birlashmasi qiyosida asosan ishlar qilib borilyapti. Ya'ni birlamchi zvenoda oldini olish choralari, kasallikka chalinmaslik yoki uni bartaraf qilish masalalarini to'g'ri yo'lga tashkillashtirishni tavsiya beryapmiz. Qolaversa, yuqori texnologik tekshiruvlarga muhtoj bo'lgan holatlar aniqlanadigan bo'lsa, viloyat darajasida, ya'ni masalan, yurakda tosh tomirlarida tromb hosil bo'lib, miyokard infarkt kasalliklariga uchragan bemorlarimizni viloyat darajasida yuraklarini koronarografiya tekshiruvidan o'tkazish va stentlash amaliyotini bajarishga zarurat bo'lgan bemorlarni, ko'rsatma bo'lgan bemorlarni tavsiya beryapmiz. Hozir qabulimda bo'lgan bitta bemorni ko'radigan bo'lsak, masalan, ularda infarkt miyokard o'tkazgan. Davo muolajalari to'liq ishlab chiqarilgan.
bunga rioya qilyapti yuboramiz. Faqat endi bu kishining xabarlari yo'q, juda ko'p bemorlarimiz xabari yo'q. Bundan keyingi yo'nalish yoki taktikada yurakning pishini yana ham umrini uzaytirish maqsadida tomirlarga stentlash amaliyoti o'tkazilgan bo'ladi. Sog'liqni saqlash vazirligi mutaxassislari tumanda yashovchi ijtimoiy ahvoli og'ir bemorlarni ko'p tarmoqli markaziy poliklinikada, shuningdek yotib qolgan bemorlarni uylariga borib, tibbiy ko'rikdan o'tkazib, ularning har biriga zaruriy tibbiy ko'mak berish rejasini tuzib olishdi. O'tkazilgan tibbiy ko'rik jarayonlariga 300 ga yaqin salomatlik ko'rsatkichi bo'yicha yuqori xavf guruhiga mansub fuqarolar murojaat qildi. Shu kunning o'zida 14 nafar fuqaroga viloyat va tuman miqyosida jarrohlik amaliyotini o'tkazish uchun 32 nafar fuqaroga tuman, viloyat, respublika miqyosidagi davolash profilaktika muassasalarida statsionar sharoitda davolanish uchun yo'llanmalar berilib, davolanishga muhtoj, ammo kasalligi bois uzoq nazorat talab etuvchi 180 nafar bemorga ambulator sharoitda davolanish uchun tavsiya va maslahatlar berildi.